Bugun prokuratura tizimida sifatli kadrlar zaxirasini yaratish hamda soha vakillarining malakasini oshirish ustuvor vazifalardan biri. Shu yo'nalishda faoliyat olib borayotgan Bosh prokuratura akademiyasiga o'quv jarayonlari bilan tanishish maqsadida media tur tashkil etildi. Mamlakatimizda bugungi kun talablariga javob beradigan prokuratura organlari xodimlarini tayyorlash va malakasini oshirish tizimini yaratish hamda sohani ilmiy metodologik materiallar bilan ta'minlashga bo'lgan zarurat Bosh prokuratura akademiyasining tashkil etilishiga asos bo'lgan. Mediaturda fan, ta'lim va amaliyotni o'zida jamlagan akademiya faoliyati jurnalistlarni qiziqtirmasdan qolmadi. Dastlab muassasaning tashkil etilish maqsadi ilmiy salohiyati va o'quv jarayonlari tanishtirildi. Unga ko'ra, bu yerda huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarini qayta tayyorlashdan tashqari, ularning rahbarlik qobiliyatini shakllantirish ustida ham ish olib boriladi. Shu bilan birga huquq yo'nalishida tahsil olgan tinglovchilar o'qishni magistratura va doktoranturada davom ettirish imkoniyati mavjud ekan. Akademiyaning asosini prokurorlik faoliyati, tergov faoliyati va korrupsiyaga qarshi kurashish yo'nalishlari tashkil etadi. Bu yerda o'qitish tizimi bevosita amaliyot bilan birga olib boriladi. Guvohi bo'lganingizdek, maxsus faoliyatdan farq qilmaydigan darajada jihozlangan xonalar jinoyat sodir bo'lgan joyni o'rganish, dalillar bilan ishlashda yaxshi samara berishi tabiiy. Bu kriminalistika poligonida tergovchilar uchun maxsus, demak, o'quv mashg'ulotlari o'tkaziladi. Shu bilan bir qatorda akademiya tinglovchilari uchun ham aynan tergov faoliyati yo'nalishiga oid bilim va ko'nikmalar berib boriladi. Pressturni o'ziga xos xususiyati shundan iborat bo'ldiki, bunda har bir jurnalist va blogger o'zlari bevosita tinglovchi rolida turli xil mashq va vazifalarni bajarib ko'rishdi va bevosita, demak, tergovchilarni tayyorlashda qo'llaniladigan, demak, ta'lim texnologiyalari bilan tanishishdi. O'tgan yillar mobaynida 6000 nafarga yaqin huquqni muhofaza qiluvchi organlar va davlat xizmatchilari tahsil olgan akademiya bugun zamon talablariga moslashgan holda faoliyatini davom ettirmoqda. Media tur ishtirokchilari dars o'tish jarayonlarida ham qatnashib, xalqaro ahamiyatdagi loyihalar, mamlakatimiz miqyosida sohada olib borilayotgan tadqiqot va tahlillar bilan yaqindan tanishdi. Ma'lumot o'rnida bugun akademiyada 12 nafar doktorant va 38 nafar mustaqil izlanuvchi ilmiy tadqiqot faoliyati bilan shug'ullanmoqda.